Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Mana bitta yangi obyektimiz bitdi. Nazgincha butun usullari bor ekan, bular olib chiqib ketishidan oldin video qora qoldi. Yunusobod tumani Kulol mahallada joylashgan 3 sotuvli hovlimiz. Bu yerda mana letniy kuxnasi, mana hovli. Navistdagi 2 ta mashina, tashqariga 2 ta mashina qo'ysa bo'ladi. Bu yerda sanuzel. Uch sotuv hovlimiz kvadrati 300 kvadrat. 7 ta xonasi bor. Hozir endi buni uy ichini ko'rsatamiz. Kirishda mana bitta hol. Keyin kirganda mana to'g'rida zal. Kuxna. Kuxna ham katta, bemalol kuxna mebel qo'ygandan keyin stolovisi ham shu yerda mana shu yerda ovqat pishirib, mana shu yerda yeb o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Lekin bu yerda mana hovlimiz ham bor, hovlimiz katta. Bu yerga ham bemalol stol qo'yib qo'yib, bu yerda mana televizorlarga joy tashlab ketilgan, divan kreslolar qo'yilsa, televizorlar ilinsa tayyor turibdi. Bu yoqda mana bitta spalniyamiz. Bu yerda birinchi qavatda общий санузел. Tashqarida bitta sanuzel var, bu yerda ikkinchisi mana. Bu ikkinchi spalniya. Pastda bitta zal, ikkita spalniya bor. Bitta zal, ikkita spalniya, bitta hol, bitta kuxna bor. Xonalarni soni 7 ta. Ko'proq xonali uy so'raganlarga bo'lsa, mana juda mos keladi. Mana endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Bitta katta oilaga juda mos. 7 ta xona. Undan 2 ta zal, 5 ta spalniya, mana hol 2 ta. Tepada ham mana chuqur usti hol. Bu yerda mana tayyor. Bitta divanni qo'yib qo'ysa tayyor. Bu zalni tepasi 2-chi qavatda. Buni bemalol zal qilib ham ishlatsa bo'ladi. Yoki o'sha kimga qanaqa kerak bo'lsa, spalniya kerak bo'lsa, spalniya. Bu 2-chi xonamiz. Yaxshi, spalniya tepadagi 2-chi xona. Bu 3-chi spalniya. Bitta общий, ikkinchi qavatda общий sanuzel. Bu 4-chi spalniyamiz tepadagi o'zini sanuzeli bilan. Mana tepada bitta hol, 4 ta xona. Endi xohlasangiz 4 ta spalniya yoki bitta zal, 3 ta spalniya qilib qo'ysa bo'ladi. Birinchi qavatga qaytamiz. Bu uyimizni podvali ham bor, lekin podvali bitta katta xona va kotelniya qilingan. Hol mana birinchi qavatdagi hol. Hozir sizlarga podvalni ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana hovli navestiga bemalol 2 ta mashina. 2 ta mashina bemalol sig'adi. Letniy kuxna emas. Podvalga tashqaridan kiriladi. Ichkaridan emas, uy ichidan emas, tashqaridan kiriladi. Podval bitta. Katta xona, bemalol kinoteatr yoki sport zal qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yoqda mana kotelni. Bu yerda ham xona katta. Bu yerda ham bemalol yarimini qish
ishga tuzlama, buzlama bankada turadigan xona qilib qo'ysa bo'ladi. Vot podvalimiz. Bu uyimizni narxini 210 ming deymiz, azgincha o'tib beradigan joyi bor. 90 806 40 40 real estate Murod. Bizani kuzatishda davom etinglar. Hamma kanallarimizga podpisatsiya qilib qo'yinglar, YouTube, Facebook, Instagram. Hadirlikcha qilinglar, bu tanishinglar balki qidirib yurgan bo'lishi mumkin, shuna qo'ying. 90 806 40 40 real estate Murod.